Bo'ladi, bo'ladi. Yana Balonni olib bersin. Bo'ladi. Ochib berasiz. Bo'ldi. Mana, bu taraf sutga. O'zi mana shu nimadan, shu kronshteyndan ikkita qo'ygan ekanda, ikki chekkaga. Shu joyga ham bitta qo'yganda zo'r bo'ladi. Ha? Nima demadingiz, uka? Sal sinish ozroq. Нагрузка ozayadi. Lekin 100 kiloli odam chiqsa o'zi. Sinar ekan, iloji yo'q. Sababi undan ikkita qo'ygan ekan. Shuni shu joyga ham bitta qo'yganda go'zal holatda bo'lar. Gibrid mashina, ana bu taraf soppa sog', shu eshikni ochib, o'zi akam rosa bo'lsa ham 70 kilodan oshiqroqman, shunday chiquvdim. Qo'limda shu yukim bor edi dedi. Sinib ketyapti. Endi chiqarib, xudo xohlasa birga bir qilish kerak. Sababi eshik ochib yopganda yig'ishtirilib ochilishi точно olish kerak razmeri. Argon сварка bo'yicha ham murojaat qilaveringlar.